Qandaysizlar? Hello loylar, qandaysizlar? Salomatmisizlar? Akalar, xullas, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda yana o'sha supermarket simulyator o'yinini o'ynab maza qilib tomosha harakat qilamiz do'stlar. Albatta, o'z fikrlarini kommentariyga yozib qo'yinglar do'stlar. Voy, apasi jilli, ovqat zakaz berib qo'ymadimmi? Hozir kunni bitta urib akalar, kunni bitta urib zakaz berib qo'yamiz. Ha akalar, keladi. Qay kimi qayerga boradi akalar? Keladi. Meni bilasizlar, gali keldiroq deyishadi akalar. Anaqa zakaz bermasak akalar, vaqt cho'zilib ketib qoladi video. Hammasiga bitta zakaz uramiz akalar. Onasini оптом olib kela oling, брат. Pulidan muammo yo'q. To'xtanglar akalar, to'xtanglar, to'xtanglar. Pulimiz yetmaydi. Bizda 150 ming bor. Bu 300 mingdan oshib ketdi akalar. Bo'ldi. Shunga pulimiz yetadi akalar. Ha. Так, bo'ldi akalar. Ha. Hozir mahsulot kelishni boshladi. Biz mahsulot terib qo'yamiz bugun akalar. Savdo qilmaymiz. Endi bugun mahsulot teramiz xolos akalar. Keyingi o'yindan boshlaymiz savdo qilishni. Ha. Так, hozir keladi akalar. Akalar, bugun 1-may. 3 hafta qoldi akalar. 3 hafta tugashiga la'nat maktabda akalar. 3 hafta qoldi. Yo'qolib yuborsam akalar zo'r bo'lardi, lekin maktab ham bor. Ha akalar. Так, nima bo'ldi? Yopishmay la'nati bo'pti akalar. Ha. Так. Qani tashlaydim opasi jilli buni. 1 minutdan keyin tashlaydim. Mana bittasi keldi akalar. Ondan deb ketay, yuring. Так, sekin teramiz akalar. Ha. Так, sekin qo'y bunday. Bugun mahsulot terib chiqamiz akalar. Savdo qilmaymiz. Savdo qilmaymiz akalar. Mana miya akalar, mening miyam bor, чувствовать qilmay qoldi akalar. Shuning uchun kecha soat 1 gacha akalar Fezat tog'ani Last of Us 2 o'yinini final qismini ko'rib chiqqanman. 5 soat 35 daqiqa-yu 6 soniya bo'libdi akalar o'sha video. Tugamadi, tugamadi. Oxiri eplab ko'rdim akalar 5 soatlik videoni. Soat 12:40 atrofida tugadi akalar shu video. Voy, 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 akalar, jinni bo'lib qoldim. Telefon yerib ketaveradi akalar, telefon bor, zaryadkada turadi, zaryadkada turadi-da. Men telefon ko'pincha zaryadkada ishlataman akalar. Telefon erib ketaveradi akalar. Eplab ko'rdim telefonni. Men videoni ko'rib bo'lgandan keyin telefon nima chiqib turib, betim bitta kursam, betim kuydirib yubordi akalar. Ha, bo'ldi dedim, уже dam olsin bu telefon dedim akalar. Dedim akalar. Так, nima? U nima u? Kelmaydimi tezroq tashlasa tashlamaydimi? 10 soniya, 9 soniya. Voy opasi jilli. Akalar, kallamga yurtmaysizlar akalar, uzr. Keyin maxsus zakaz berib qo'yib, keyin ishlataman akalar. Tasha. Bo'ldi aka, tashladim mana. 1 daqiqa voy. Voh akalar. To'xtanglar aka, savdo qilib turaveramiz. Savdo qilaveramiz. Onasini yeb yuramizmi? Videoni vaqti ketyapti. Olib qilamiz akalar. Kelmaydi akalar, hali 1 minut 19. Bor. Savdo qilamiz akalar. Нахуй. Так, qani брат lar kelamiz. Bitta opalar kirdi hozir akalar. Kiradi, kiradi. Ha. Так, hozir keladi akalar. Bir malol yo'q, Amazon ekan deb chiqib ketadi akalar. Biz uzr брат deymiz, uzr deymiz. Так, 2 nuqta nuqtani bosibman akalar. 89. Mana shu kadr yaxshi aka, karta yaxshi akalar. Osongina tirs qilsa, tirs qilasizlar bo'ldi akalar. Hamma zo'r bo'lib ketadi. Ha. Так, bo'ldi. Yaxshi. Mana shunaqa mayda pul olib yursanglar, tog'alar yuravermaysizlar qayerga tushganiga, qayerga tushganinglarni bilmasdan. 2 sent 80 2080 sent akalar. Ya 2 dollar xullas o'sha. Так, 50dan bitta bersak, 10dan bitta bersak, yana 10dan beramiz. Yana 10dan bo'ldi akalar. Ko'ryapsizlarmi? Gari beroq deyishadi akalar. Endi beroq deganini tushunmanglar. Beroq deganini tushunmanglar akalar. Haligi nima desam bo'ladi? Qanaqa tushuntirsam ekan sizlarga akalar buni? Hozir, hozir, hozir. Mang deb beradi akalar do'koniga kelganinglarda, to'g'rimi? Mana sizga mang oling deydi. Ana shuni sizga gapiryapman akalar. Ha, yeto tushunmanglar. Так, bitta beramiz. 10dan tasha. Yo'q akalar, 80 bo'lib ketyapti, opasi jilli. To'xtanglar akalar, to'xtanglar. 10 71 akalar, ha mana. Ana, gari beroq akalar. Ha. Так. 560. Bo'ldi, mana opa, olib keting. Boriga baraka qiling opa, boriga baraka qiling. Yurmang. Qayerga tushganingizni bilmasdan. 7 11 11. Oling opa. Ha, onani ketay. 37 sent. Так, 20dan ikkita qo'ying, oshib ketdi akalar. 35 6 7 02. Bo'ldi. Olib keting. Ha, onani ketay. Так, 10 to'xta. 10.09. Haydang, брат. Yuraman akalar, уже 64 ming, 70, 74 ming ishlab qo'ydi akalar. Ko'ryapsizlarmi? Gari ishloq ijara akalar men. Ha. Так. Nima bo'lyapti? Mahsulotlarimiz kelyapti. Ha, kelyapti akalar, bitta kelyapti. Akalar, kallamga urib, keyingi safar akalar to'liq qilib qo'yaman videoga anaqa qilib akalar. Akalar, bu o'yinni tugatishga harakat qilyapman. Endi necha soatligini bilmayman, lekin tugatib yuboramiz akalar bu o'yinni. Ha. Так. Mana olamiz akalar. 2 11. Oling opa, oling, oling. Oling, oling. Oldiring, o'sha qiling, xullas, ha. Так. Yo'q, 4 jinni. 4, keyin 22. 20. Yo'q. Shu, ha. 22 sent akalar. 2. Ha, oling. Oling, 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 oling. Oling, oling, oling. 89. Так, olaylik, oldirmaylik, tagida qoldirmaylik akalar. Ha. 15, 15, 28. Bitta. Ha. Bo'ldi, olib keting, брат. O'ylanib o'tirmang, shuni olib keting, bo'ldi. 11. Oling, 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 oling. Ha, aylanib ketay. Oling. Так. Video, ha, endi 6 minut bo'ldi akalar, yozaylik yana. Tugating, tugating demanglar, loylar ichiga yozamiz. 28, 28 ekan. Так. Fanta yo'q deydi. O'tirib, opasi jilli. Voy vo akalar, voy vo. Bu ketibdi-ku bu et. Tozalar. Buni qaranglar akalar, ahvolni qaranglar. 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 Voy vo. Akalar, bu qaranglar. Mana, bunday tozalarda akalar. Ha, bunday ekan akalar, ushlab turamiz ekan. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bosib yotibman. Bu yerda ham tozalar. Bo'ldi aka, yiltiratib qo'ydik. Ko'ryapsizmi? Gal yiltiroq, yiltiratoq deyishadi akalar men. Ha. Так. Buni qarang oldiga endi. Solamiz. Sol. Mun, qaranglar akalar. Voy, vo, musulxona olib ketibdi bu yer. Pashani bo'g'lari ham yotibdi akalar, pashani bo'g'lari. Oho, qaranglar akalar. Voy, opasi jilli. Musravozxona olib ketibdi akalar, buni ishini o'ylamang. Ha. Musravozxona. Ey, ey, yoqmayaptimi? Chiqib ket, opasi jilli. Turma bu yerda meni peshonamda. O'zi yo'q ekan, faqat yo'q ekan deb turibdi akalar, opasi jilli. Yoqmasa, ashi katta xolang yoqmasa. Itda hammasinikidan borib olib kel bo'lmasa. Ha. Так. Ha, itda hammasinikiga ketdi akalar. It katta xolasi bor, da katta hammasinikiga ketdi. Ha. Так, 0 72. Hey, ko'k bo'lmay, bo'gul. Itda hammasinikidan olib kel bo'lmasa. Ha. Tak, bostir deyapti. Hey, telefonni gaplashmasa tezroq bo'l, vaqt ketyapti. Tak. Itda hammasi bilan gaplashaman akalar, bu hayron qolaman akalar bu loylar bilan. Itda hammasiga telefon qiladi akalar. Amma menga Fanta olib bering deydi shekilli akalar. Ha. Tak, 87 deydi. Voy, o, mayda pul olib yursa bo'lmaydimi akalar? Bu nima? Men pul katta beraman. Bo'ldi akalar. Opasi jillilar. Zibidibi zibidibi zapar, zibidibi zibidibi flip. Akalar, ha. Tak, 87. Opasi jilli, mayda pul olib yur. O'tib ketdi akalar. 7. 3.13. Hali 3.13 yo'q, ay demay ekan. Uflama, tarannindan opasi jilli, nima uflayapsan? Sidik, malg'am. 13 akalar. Uflayapti bunday. Kechasi man ishlaganda akalar bu bola chaqam deb ishlayapti ekan akalar. Ro'mol bekor yurmagan, ha. Tak. Akalar. Bu mana shunaqa mayda pul olib yuring. Akkasimsi mezgan o'zimi. Mana loylar akalar mayda pul olib yurmaydi. Ko'ryapsizlarmi? Обязательно bunga 16187 sent qarz berishim kerak akalar, ko'ryapsizlarmi bu qamchiq dovoniga. Ha. Tak, 87 deydi akalar. O'tib ketdi akalar. 6 7. Обязательно men bunga pul qaytib berishim kerak, akalar. Mana qaranglar, 4600, ya'ni bo'pti, akalar, mayli. Asab tuzmang, akalar, asab tuzmang. Ha. 46 ekan, akalar. 87 taxminlarga ko'ra mana bunday, mana bunday, mana bunday oshib ketdi, akalar. Mana bunday kiritdim, mana bunday qilib bitta beramiz, akalar, bo'ldi, ha. Так. Akalar, hozir 5 minut mana shuni qilib beradi hozir. Yana 40, akalar, ha. Так. Nima qilsak, nima qilsak, akalar, 80 ga boradida, 7sini ham qo'shib qo'yamiz, akalar, ha. Bo'ldi. Nima? Aytmaysanmi? Tozalaylik, akalar, mana qaranglar ahvolini. Мусоровоз lar, akalar, мусор tashlab ketibdi, qaranglar. Мусоровоз, loylar. Так, tashlab qo'yamiz, akalar, buni ham. Bu ham oltindan aka qimmat ekan, akalar, bu ham yaxshilik ketar ekan, ha. Suv. Bu u yerga turmasa kerak, холодильник ka turar ekan, akalar, ha. Так. 11 minut o'tdi, akalar. Anaqa, akalar, mana ko'rdinglar, bugun maza qilib endi kayfiyatlarni ozgina ko'targan bo'lsam ham ko'tardim shekilli. Ha, akalar. Menimcha bugun yetadi, akalar. Albatta o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Xudo xohlasa bugun, akalar, yana men narsalar заказ qilib qo'yaman. Keyin yana ro'yni bir qator boshlab olamiz, akalar. Xudo xohlasa keyingi rolik ham shu o'yindan bo'ladi deb o'ylayapman men, akalar. Ha, akalar. Shunaqa, albatta o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib, do'stlar, like kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Sizlar bilan har doimgidek Legenda Uzbek kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat, akalar. Joninglar sog' bo'lsin. Ha.